Buni qarang. Buni basharasi qani? Ko'zini qarang, chiroyli-ku. Lekin ko'zi yeyman deyapti. Ey, bir gaplashib ko'rasizmi, orqasida nomeri bor, qarang. 97. Ey, давай to'yni tezlashtiring, yuravermasdan, ey. Dadamga ayting, to'yni tezlashtirsin. Ey, bo'pti, ey, boy. Nima qilyapsiz, poponi? Ko'chaga chiqmaysizmi? Ey, inqillamay o'l. Chiq mana yoqqa. Bir soat bo'ldi kirib ketganing. Boshqa joy yo'qmi telefonda gaplashgani? Bumaga yo'q ekan, dada. Poponi, dadam kelib qoldi. Bitta rasm jo'nating, ko'rgim kelyapti. Ye, o'lsin buni chiroyi, o'lsin, bir kun mani o'ldiradi bu jinni. E, bo'lmaydi opki. Poponi, sevaman demasdan o'chirgan 3 ta harf. Canım sizi sevaman diye sesimden çıkıp korkuyor. Voy, o'lay ovozida. O'g'lim, keptinlikka suv qo'yganman. Issigan bir solib chiq. Poponi, dadamga suv olib chiqyapman. Mana dada. Siz nima qilyapsiz? Poponi, dadam tok uryapti. Bitta tumaloq video tayyorlang, ko'rgim keldi. Poponim otajonli to'g'ri o'lib qolmasinlar yana. Voy, poponimni dadamga mehribonchiligini. Dada sizni tok uryapti, ey. Tok uryapti sizni. Loyga ko'm, loyga ko'm. Poponim dadam loyga ko'm deyapti, ko'maymi? Va nihoyat ertaga ko'rishamiz. Bo'pti, telefonni o'chiring. Yo'q, siz o'chiring. Yo'q, siz o'chiring. Siz o'chiring. Bo'pti, telefonni qo'yib qo'yaman unda. Shotingiz o'chib qoladi jinni voy. Yo, mani shotim o'chmaydi. Menda Mobi o'zi xotirjam 60 tarifi bor. 60 ming oyiga tashlayman, telefonda gaplashish VIP, Instagram, Telegram, WhatsAppda gaplashish VIP 35 ming megabayt beradi. 3 mingta SMS beradi. Xotirjam yuraman. Bo'ldi, uxlaymiz, o'chiring. Siz o'chiring. E, qaysi biring bo'lsang ham o'chirsang o'chir. Uxlagani qo'ymayapsan. Va nihoyat poponimni hayotda ham ko'raman ekan-ku. Poponim, men keldim. Sankum. Tishingiz qurtlabdi-da. Ushangchi. Ko'taring. Tushiring-da. Ha, bekorga rasmda yuzinglarni tez tushmas ekansizlar-da, ha? Mayli, sevgi tish tanlamaydi. Men sizni sevdim. Altın gülü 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 altın gülü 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 gülü. Voy tavba, kuyov qari ko'rinar ekan. Sochi ham to'kilib qolgan ekan. Te pones pa' mí, yo por ti me tiro toda la. Actívate, acicálate. Kechirasizlar. Rossiyan reysi nechida ekan? Rossiyani bilmadim u amaki, lekin biza Turkiyaga ketyapmiz aylanishga. Ana, ko'rdingmi sen ho'kiz? Qiz bola mehribon bo'ladi. Turkiyaga dam olganni olib ketyapti otasini. Qarang, menga mol go'shtidan, bularga qo'y go'shtidan sho'rva. Dadangizga og'irlik qilmaydimi qo'y go'shti? Nimaga tan olmayapsiz, aldoqchi? Stress qilma, soching to'kiladi. Ko'rsating hozir menga Nimani tan ko'rsatay? Baqirma. Baqiraman. Baqirmasang gapir. Baqiraman. Dedingiz. Yaxshi qiz, otasi tengi odamga baqirish to'g'rimi hozir? Men otamga tik qaramaganman. Jonimga tegdinglar. Qanaqa ota? Erim bu. Ya, uzr. Otangizga o'xshatibman lekin. Aldamang, tan oling. Aldaganim Ya, yo'q. lekin rostdan qari ko'rinar ekanlar, otangizga o'xshar ekan lekin. Bir marta ayt, qayta-qayta aytasanmi, ko'nglingga ham tegadi demaysan. Gormonlarim, murskoy gormonlar oshgan. 28 yoshman, lekin fasad 45 ni beradi, nima qilay? O'laymi endi? Altın gülü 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 altın gülü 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 gülü. Nima qilyapsan, Shalpanay? Dadasi Jennifer Lopez kelibdi, ko'rdingizmi figurasini? Zo'r ekan, lekin cho'tki narsa ekan. Nima, man Jennifer Lopez deb bo'lolmaymanmi? Ha, bo'lasan, bir momosidek bo'lasan lekin. Jennifer Lopez sanga o'xshab osh yemaydi, gapga bormaydi, molday yemaydi. Dadasi, pul bering, zalga chiqay. Dugonalarim hammasi zalga chiqib chiroyli qiz bo'lyapti. Man ham Jennifer Lopesdek bo'lay, dadasi. Nima bo'pti? Ayta, pul bor. Olginda boraver. Xo'p. Hey, Ha. ana baqbaqang ketadimi? Ketsa kerak. Ket, qiz, shuni, iltimos. Hey, Jennifer Lopez. Buldozerga o'xshab yotibsan. Nima bo'ldi zaling? Sochimni uchigacha og'riyapti. Qaytib chiqmayman zalga. Nima bo'ldi endi ana baqbaqang? Dadasi, baqbaqani yo'qotish uchun arabcha raqsga borish kerak ekan. Dugonalarimni hammasi boryapti. Pul bering, boray. O'zbekcha o'ynamaysan, arabchani qanday o'ynaysan? Ha, bo'pti, bor. Ko'ramiz qani qanday o'zgarar ekansan. Ya tap tap, ya dalla. Astag'firullah. Menga qara. O'qituvchingni dars o'tgan vaqti bo'lmadimi? Birontasi so'rasa, arabcha o'ynayapman dema. Просто ichimda qurtim bor degin, tushundingmi? Nolimang, dadasi. Давай bo'lmasa pul bering, права ga o'qiyman. Hamma dugonalarim o'qiyapti. Man ham o'qiy. Ko'ram qilmaysan. Ha, ko'ramiz, qani shuni qoyillatasanmikan. Bor. Rahmat, dadasi. O'lib ket, o'liblarda ket, sangina o'lganim tashov. Nima qilding mashinamni? Dadasi, mashina urib oldim. Ha, tormoz. Bosdim tormozni. Ama sana aytyapman tormoz deb. Tush bunaqa, pulimni ham, umrimni ham yeding. Xo'p, bo'ladi. Endi mani aytganim bo'ladi, tushundingmi? Institut o'qiysan. Qaysi institutda? Ana Surxondaryoda Termiz iqtisodiyot va servis universitetida o'qiysan. Sharoitlari чётки, o'qituvchilari malakali, kontraktlari ham arzon. Hozir qabul ketyapti. Tezda ulgurib qolishimiz kerak. Kim bo'laman u yerda? Odam bo'lasan, o'qituvchi bo'lasan, pedagogika yo'nalishlarining hamma yo'nalishi bor. Banklarda ishlasang bo'ladi, iqtisod yo'nalishlari bor. Undan tashqari meditsina yo'nalishi bor. Как раз sanga mana figurangga doktor bilan медсестра bo'lish yarashadi. J.Lo. Dadasi, gap yo'q, o'qiyman. Faqat oxirgi iltimosim, pul bering, psixologga boray, miyamni tinchlantirib olishim kerak. Oxirgisi lekin. Oxirgisi. Eringiz sizga e'tibor bermayaptimi? Unda shatta qizil bayroqni ko'taringda, пошёл вон deng. Ajrashing, onasini emsin. Erga qir kelgani yo'q. Ey, kimni ajratyapsan? Dadasi, man siz bilan ajrashmoqchiman. Qizil bayroqni ko'tardim. Buni menga psixolog Komila Vladislavla o'rgatdi. Ey, psixolog. San o'zing ering bormi? Erim bilan ajrashganman. Nima birovni oilasini ajratyapsan? Chunki man ko'ra olmayman, zo'r zo'r oilalarni buzgim keladi. Tushundingizmi? Siz давай qizil bayroq ko'taring, eringizga пошёл вон deng. Ey, kimga пошёл вон? Пошёл вон deysiz bugun.